Handa one o. Ona, daladan uyga kim keldi? Qishloqdan qarindoshlarimiz kelgan. Qishloqdan kim kelsa, bizanikiga keladi ya. Voy, bor so'rash. Mani uyda yo'q din. Ibi, Akbar shoh ko'rinmayapti. Ona! Ko'rinsinmi, to'g'ri tirik. Ibi, bacham! Enang ovqat bermayaptimi senga? Ozib ketganingni qara. Yaxshimisizlar, xola? Sir bo'lmasa, necha kunga keldinglar? Bir oyga. 3-4 kungada. A, bu eshik tepasiga 5 yulduz ilib qo'ysak bo'larkan, a, tekin mehmonxona. E, meni qachon shahar aylantirasiz? Hali san dardisarni shahar ham aylantirish kerakmi? Ona, o'g'illarim mani xonamda yotmasin. Nima, men bilan adangni o'rtasida yotsin. Bor, tez joy solib ber. Xo'p. Qo'pog'imga qo'rayotmayman. E, mana bizning safarim tugadi. Ye, xudoga. A, bir ikki kun qolsanglar bo'lardi. E, qo'ymading, qo'ymading degan, ha, yana bir ikki kun qolamiz. E. Man podyezdda yotaman.